Assalomu alaykum qizlarjonlar, qalaysizlar? Charchamayapsizlarmi? Meni bilaman, yo'qotib qo'ydinglar anchadan beri YouTube'da. Chunki asosan hozir Instagram va Telegram profillarimni yurg'izyapman. Sizlarga qoldiraman profillarimni. Albatta obuna bo'lib olinglar, yanada yaqinroq bo'lamiz. Va bemalol Telegramdan tushunmagan joylaringlarni so'rasanglar, ko'rsatib beraman va bundan tashqari pulli kurslar ham ochganman. Chunki o'zinglar qo'ymadinglar, onlayn o'rgating deb va meni trikotajdan noldan boshlab o'rgatadigan kursim va alohida lyulka kurslarim bor. Hozir o'yinchoqlar uchun ham dars olishni boshladim va yana bitta yangilik sizlarga. Endi o'yinchoqlar korzinka, lyulkalar uchun trikotaj va plyush iplarni to'qish uchun kerakli hamma narsalarni o'zimdan sotib olsanglar bo'ladi. Bemalol onlayn xarid qilsanglar bo'ladi. Ayniqsa o'zimdan kurs olgan o'quvchilarimga chegirma narxlarda qilib beraman. Shuning uchun Telegramdan yozinglar. Videoning описаниесida Telegram silkasini qoldiraman. Bemalol bog'lanib olishinglar mumkin. Ana endi bugun nima qilamiz? Shuncha kutganimizga yarasha qanaqa dars qo'yasiz degan qizlarga. Voy, papugaylarim men bilan baravar gapirishyapti. Hozir trendda bo'ldi buketli plet. To'g'risi bunga video qilish niyatim yo'q edi. Men o'zim uncha qiziqmadim, lekin qizlar qo'yishmadi va buni menga har xillarini ko'rdim va menga buni plet bo'lganidan keyin pufidan qilish kerak degan qarorga keldim va bugun pufidan buketli plet qilishni o'rgataman. Agar birinchi marta bo'lsanglar, obuna bo'lish esdan chiqmasin qizlar. Hozir to'xtab turinglar, o'sha papugaylarimni birinchi ko'chaga, hovliga olib chiqib qo'ying, bo'lmasam men bilan baravar dars o'tishadi ular. Demak, qizlar, pletimiz dumaloq bo'lganidan keyin endi buni qanaqa uzorda to'qiymiz? Xohlasanglar oddiy bug'doy qilib to'qsanglar bo'ladi. Xohlasanglar mandagi to'qsanglar bo'ladi. Men to'lqin buramali petlelar to'qimoqchiman. O'shanda orasi ochilib qolmaydi. Va qisqacha tushuntiraman. Menimcha doira to'qish sxemasini ko'pchilik qizlar biladi, ayniqsa meni kanalimni kuzatadigan qizlar. Endi nima qilamiz? Doirada bilasizlar, boshida 6 ta petля bo'ladi va keyin har qatorda 6 tadan ko'payib boradi. 6 ta petladan 12 ta olinadi. Keyin 12 tani bittasidan ko'paytiriladi, bittasidan ko'paytirilmasdan 18 ta hosil qilinadi. Keyin qatorda 24 ta shunaqa qilib doira to'qish sxemasi bo'yicha to'qiymiz va har qatorda 6 ta joyda ko'paytirish qilamiz va yana bitta qoidasi, ko'paytirishlar hech qachon bir-birini ustiga tushish kerak emas. Mana ko'ryapsizlarmi? Hammasi bitta keyingi petlaga surilgan. Xuddi shunaqa surilib boradi. Bo'lmasam bu doira bo'lmaydi-da. Dumaloq bo'lmaydi-da, 6 burchak bo'lib qoladi. Agarda faqat mana shu burchaklarni bir xil joyda ko'paytirish qilsanglar, buni o'zi tushunasizlar ko'pchilik. Tushunmasanglar, men bilan birga kuzatib boringlar. Pletimiz uchun men asosiy rangi shunaqa och bejli tanladim. Sizlar xohlasanglar ivorydan qilsanglar bo'ladi, oqdan qilsanglar bo'ladi, xohlagan ranglardan qilsanglar bo'ladi va guli bilan nima edi oti? Bayini ham o'shanga moslab qilsanglar bo'ladi. Men o'zimga yoqqan ranglarni tanlab oldim. Rasxodlarini va yana boshqa kerakli savollaringizga javoblarni men описаниеda yozib qoldiraman. Описание nima deb hayron bo'lmanglar, videoni tagida yozib qoldirganlarimni o'qinglar. Men shuncha o'g'ri bo'lib video o'qiyman, sizlarga shunday kirib o'qish qiyin emas menimcha. Telegram silkasini ham o'sha yerda yozib qoldiraman, o'shanda oson topasizlar. Ikkita emas, 3 ta petlani ochib oling, o'shanda oson bo'ladi. Mana 3 ta petlani ochib shunaqanaqa qilib oldim. Endi bundan sehrli halqacha hosil qilamiz. Hozir videoni yaqinlashtirib oling. Qaranglar, mana endi shu boshini men bilan birga diqqat bilan qilib olsanglar, o'sha u yog'iga qilib ketaverasizlar o'zingizlar mustaqil. Demak, 3 ta petlani ochib shunaqa uzun anaqa ip hosil qilib oldim. Buni mana shundoq qilib sehrli halqacha hosil qilamiz. Ko'rasizlar, men ip tagidan o'tkazyapman. Shundoq qilib ushlaymiz va mana birinchi petlani halqachamizni ichidan o'tkazamiz va keyingi petlani uni ichidan o'tkazamiz. Mana, demak, bizda bitta petla hosil bo'ldi halqachamizda. Keyingi mana bu petlani ham halqachani ichidan o'tkazamiz va keyingi petlani uni ichidan o'tkazamiz. Halqachamizda ikkita petla hosil bo'ldi. 3-petlani sehrli halqachamizni ichidan o'tkazamiz va o'zidan keyingi turgan petlani uni ichidan o'tkazamiz. Xuddi shu ko'rinishda, mana hozir 3 ta bo'lsa, biz 6 ta hosil qilib olamiz. Ya'ni doira to'qish sxemasi qoidasiga ko'ra. Bizda 4 ta bo'ldi. Endi 5-si yana halqachamizni ichidan o'tkazamiz va uni ichidan o'tkazamiz.
5 ta va oxirgi 6-si yana halqachani ichidan o'tkazamiz. Buni ichidan o'tkazamiz. Demak, bizada 1 2 3 4 5 6 ta petля hosil bo'ldi. Ana endi mana bu ipimizni uchini tortamiz. Sekin tortsak, mana yig'iladi. Buni qattiq tortib, doira hosil qilamiz. Mana bizada demak 6 ta petlyali doira hosil bo'ldi. Mana bu ipni orqada petlalarning orasiga kirgizib bekitib yuboramiz. Hozir emas, haliroq ko'rsataman. Demak, ana shunda qizlar albatta birinchi petlyani belgilab qo'yinglar, chunki aylana to'qiganda spiral bo'ylab giraylanib to'qib ketamiz. O'shanda qatdan boshlaganinglar esingizdan chiqib qolmasligi uchun. Ana endi doira to'qish sxemasi bo'yicha biz bu 6 ta petlyani har bittasidan 2 tadan olib, ikkinchi qatorida 12 ta petля hosil qilishimiz kerak. Buning uchun qaranglar, xohlasanglar agar oddiy bug'doyli chokda to'qimoqchi bo'lsanglar, shunchaki mana bundoq kirgizib ketaverasizlar. Va sizlarda oddiy bug'doy hosil bo'ladi. Lekin bu chokni men yoqtirmayman. Shuning uchun nima qilaman? O'zimga yoqqan chokda o'rgataman. Endi bunga krestikli chokda menimcha to'qib bo'lmaydi, chunki aylanaga krestik to'g'ri kelmaydi va orasi ochilib qolmasligi uchun va sal bo'lsa ham chiroyliroq vidi bo'lishi uchun men burab to'qiladigan chokda to'qimoqchiman. U qanaqa? Mana petля oddiy turibdi. Petlyani shunday ushlab, bitta buraymiz. Va ichidan ishchi ipimizdagi birinchi petlyani chiqaramiz va ikkinchi petlyani chiqaramiz. Demak, bitta petladan ikkita oldik. Petlyamiz shunaqa buralib chiqadi. Keyingi petlyamizni ham mana shunda petyani tekis turishiga ahamiyat beringlar. O'zi buralib turgan bo'lsa, sizlar burasanglar, naborot tekis bo'lib qoladi. Mana shunda tekis turibdi. Petyani buraymiz va buraganimizdan keyin mana shu tepadagi teshikchasidan ikkita petля olamiz. 1 va 2. Demak, bizda 4 ta petля hosil bo'ldi. Ana endi men bu birinchi qatori belgilaganimizni ikkinchi qatori birinchi petlyasiga o'tkazib qo'yamiz. Demak, shu joyga kelganimizda bizda 12 ta petля hosil bo'lishi kerak. Chunki hozir bizda 4 ta, yana 8 ta to'qiymiz. Keyingi petyamizni ham buraymiz va ichidan 2 ta petля o'tkazamiz. Bitta va 2 ta. Boshida 2-3 qator bilasizlar, to'qish qiyinroq, ko'rinish qiyinroq uzori, u yog'iga ko'zinglarni yumib to'qib ketasizlar. Demak, petyani buraymiz. Agar adashmasam, bu petlyada, bu chokda men detski anaqa nima edi oti? Nimcha o'rgatgan edim. Demak, petyani buraymiz va 2 ta petля chiqaramiz. Chunki men uchun narsalarning chiroyli chiqishidan ko'ra mustahkam turishi muhimroq. Buni baribir bolalar ishlatadi, cho'zadi, o'ynaydi, orasi teshuv bo'lib uzilib qolmasligi uchun. Demak, bizada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ta petля hosil bo'ldi. Har bittasidan 2 tadan olganimizda. Ana endi keyingi qatorida doira to'qish sxemasi asosida biza bittasidan 2 ta olamiz, bittasidan bitta olamiz. Bundan 2 ta olamiz, bundan bitta. 2 ta, bitta. Shunda 3-qatorda bizada 18 ta petля hosil bo'ladi. Va yana bitta narsani aytmoqchiman. Pufi bilan ishlaganda ahamiyat beringlar, orada petля tushib qolmasin. Masalan, men bu bizning oxirgi to'qigan petyamiz, mana bu ishchi ipdagi birinchi petля. Bu yoqqa kirish kerak. Agarda hozir shuni ko'rmasam, bundoq qilib men bilan to'qib, men bilan orqada qoldirib ketsanglar, birinchidan teshik bo'lib qoladi, ikkinchidan sizlarda bitta ortiqcha petля bo'lib, mana shu petля sizlarni rosa adashtiradi. Yoki aksincha, to'qiyotganingizda bu petlyani o'rniga men bu oxirgi petlyani bunga kirgizib qo'ymanglar. Unda oxirida chokinglar tortishib qoladi, bitta kam bo'lib qoladi. Shuning uchun ahamiyat beringlar, erinmasdan orqasiga qaranglar. Agarda endi to'qiyotgan bo'lsanglar, erinmasdan har bitta qatorda sananglar. 6 ta, 12 ta, endi keyingi qatorimizda 18 ta bo'ladi. Demak, mana bu bizning birinchi petyamiz, uni buraymiz. Ishchi ipdagi birinchi petyani o'tkazamiz va ketidan ishchi ipdagi ikkinchi petyani o'tkazamiz. Keyingi petyamizni buraymiz va buni o'zidan bitta olamiz. Mana, demak, bitta ko'paytirish qilamiz, bitta oddiy to'qiymiz. Buni buraymiz va bitta va xuddi shu petyadan 2 ta. Keyingisidan bitta olamiz. Aytganimdek, buramasdan to'qisanglar ham bo'ladi. Unda oddiy
chok chiqadi. U ham yomon emas. Keyingisida yana ko'paytirish qilamiz. Petyamizni buraymiz. Agarda qo'limga qarab, bittama-bitta video bilan birga to'qisanglar, qizlar hech ham qiyin emas. Tushunmadim deyotgan qizlar, juda yaxshi bilaman, sizlar oxirigacha ko'rmagansizlar, chunki videolarimni polniy ko'rgan odam tushunmasligi umuman mumkin emas. Demak, keyingi petyani yana buraymiz va bitta, ikkita petya oldik. Keyingisi ko'paytirishsiz, ya'ni bundan bitta olamiz. Xuddi shu ko'rinishda bu qatorimizni tugatib olamiz. Bitta va yana ikkita. Yana 2-3 ta qator ko'rsatib beraman. Qolganiga qizlar pletni polniy o'zingizlar tugatasizlar. Plet rasxodlarini aytganimdek описаниеda yozib qoldiraman. Men bu pletni bejviy rangdan, pletni asosiy rangidan 5 ta ishlatdim. Shunda 1 ga 1 chiqdi. Ya'ni anaqasiga diametri 1 ga 1 chiqdi pletni. Gulli bilan anaqasiga bitta-bittadan 7. Ya'ni 7 ta ketdi. Baribir bitta pletga ham 7 ta pufi ishlatasizlar. 5 ta asosiy rangdan bitta guli va bitta bayi uchun olsanglar 7 ta pufi ketadi. Buni описаниеda yozib qoldiraman. Mana, demak, bu qatorimizda bizada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Nimaga 19? Bo'ldi, qizlar to'g'riladim. Aytganimdek, men buni hisobga olmam. Bu oldingi qatorda anaqa qilganim ekan. Meni anaqamni birinchiga o'tkazmaganman, ya'ni men bunga tiqib qo'ygan ekanman. Bu bizning birinchi petyamiz ekan. Demak, mana men bu bittadan ikkita olganim va bittadan bitta olganim. Shunda menda 18 ta bo'ldi. Keyingi qatorida 24 ta petya hosil qilamiz. Ana endi buning uchun har bittadan keyin ko'paytirish qilgan bo'lsak, ana endi ikkitadan keyin ikkitasidan oddiy to'qiymiz, uchinchisidan ko'paytirish qilamiz. Demak, men bu ikkalasidan bitta-bittadan to'qiymiz. Burayman. Bular oldingi qatordagi ko'paytirishlar. Hozir sizlarga sxemada ko'rsataman. Demak, biz hozir 1 2 3 qator to'qidik. Mana shu qatorga keldik. Mana oldingi qatordagi ko'paytirishdan biz bitta-bittadan olamiz, bittalikdan ikkita olamiz. Shunda bu qatorimiz 24 ta bo'ladi. Demak, hozir men bu ikkita ko'paytirishli, bular ikkalasidan bittadan olamiz. Petyani buraymiz va ishchi ipni kirgizamiz. Mana men shuni belgilab qo'yishim kerak. Har qatorda aytganimdek birinchisini belgilab qo'yaylik. Men oldingi qatorda belgilangani bo'yicha qoldirib ketdim boya. Buni ham buraymiz va chiqaramiz. Demak, ikkitasidan bittadan to'qidik. Ana endi uchinchisida ko'paytirish qilamiz. Petyani buraymiz. Bitta va ikkita. Men bu petyalarga buralib qolmasligiga ahamiyat beringlar. Ana endi yana men bu ikkalasidan bitta-bittadan to'qiymiz. Demak, bu qatorda har ikkitadan keyin ko'paytirish qilamiz. Mana. Mana bunda o'sha ko'paytirish qilamiz. Petyani buraymiz. Bitta va ikkita. Hozir bilinmayapti, lekin o'sha katta bo'lgandan keyin bu uzor juda ham chiroyli chiqadi. Ham oralari unaqa ochuv bo'lib qolmaydi. Chunki ko'pchilik menga pufini orasi ochilib qoladi deyshadi. Bu yengil adyol bilasizlar, shuning uchun salgina bo'lsa ham orasi ochib turadi. Bundan ikkita olamiz. Bitta va ikkita. Yana ikkalasidan bitta-bittadan olamiz. Demak, har ikkitadan keyin ko'paytirish qilamiz. Mana. Ikkitasidan bitta-bitta to'qidik, uchinchisidan ko'paytirish qilamiz. Shunda bu qatorimizda 24 ta petya hosil bo'ladi. Demak, shu joyigacha o'zingizlar to'qib olasizlar mustaqil. Demak, qizlar, bu qator oxiriga keldim va bizda 24 ta petya hosil bo'ldi. Ana endi har 3 tadan keyin men boshida mana ikkita oddiy petya bilan boshlagan edim. O'shanda oxiri ko'paytirish bilan tugadi. Mana men bu ikkalasi bitta petyadan olingan. Ana endi keyingi qatorida har 3 tadan keyin ko'paytirish qilamiz va ko'paytirishlar surilishi kerak. Demak, oldingi qatorda bundan olingan bo'lsa, endi bundan boshlashimiz kerak. O'shanda 1 2 3 ta to'qiymiz va yana oddiy petyadan ko'paytirish qilamiz. Xuddi men boshinglarni qotirib sxema ko'rsatib turaman. Kimgadir zerikarli bo'lsa, uzr.
Mana xuddi mana bunaqa bitta, ikkita, uchtadan olamiz. Ko'paytirishdan keyingi bitta o'zi turgan petladan ikkita olamiz. Bitta, ikkita, uchtadan olamiz. Keyingi ko'paytirish turgan petladan, endi medalni oddiy petladan ikkita olamiz. Ya'ni har uchtadan keyin ko'paytirish qilamiz. Yana bitta maslahatim, o'zim to'qigan usul aytmoqchiman. Iloji bo'lsa, har o'sha 6 ta petlani 6 ta joyi marker bilan belgilab qo'yinglar, chunki pufini tugchalaridan ko'rinish qiyin bo'ladi. Demak, bizda birinchi petlamiz va men birinchi petladan ko'paytirish qilaman. Demak, petlani burayman. Bitta va ikkita. Demak, bu уже bizda adashmasam 5-qator birinchi petlasi, shu joyini belgilab qo'yaman. Demak, keyingisidan bitta olamiz, uchtasidan bitta olamiz. Demak, burayman, bitta olaman va mana men bu ikkalasi oldingi qatorga ko'paytirilgan, ya'ni bitta petlaning ichidan chiqqan petlalar, bularning ikkalasidan ham bitta olaman. Bitta bunisidan olaman. Hovlidan ham chig'illayapti bugoylarim. Keyingisidan ham bitta olaman. Demak, bitta ko'paytirishdan keyin 3 ta to'qidim. Mana ko'paytirish va mana 3 ta. Ana endi ko'paytirishdan keyingi oddiy petladan 2 ta olaman. Va shu joyni belgilab qo'yaman. 1 va xuddi shu petladan 2. Maslahatim sizlarga, endi asl o'quvchilarga anaqa emas, lekin endi boshlayotganlarga maslahatim, mana shu har 6 tani belgilab ketinglar, o'shanda sizlarga oson bo'ladi. Demak, endi 3 tadan bitta-bittadan olamiz. Mana shu oxirgi marta ko'rsatib berishim, уже bu yog'iga menimcha ham zerikarli bo'lib ketadi, ham megabayt ko'payib ketadi. Уже tushunib oldinglar. Demak, har qatorda ko'paytirishlarning orasidagi bunaqa petlalar ko'payib boraveradi. Mana, demak, bu qatorda hammasidan ikkitadan oldik, bu qatorda bittasidan bitta oldik, bittasidan ikkita oldik, keyingi qatorda ikkitasidan oddiy oldik, bittasidan ko'paytirish qildik. Ana endi 3 tadan keyin qilyapmiz. Keyingi qator 4 tadan keyin, keyingi qator 5 tadan keyin, adashmasam oxiriga borib уже 15 ta, 16 ta bo'lib ketdi oradagilari. Demak, 3 ta oddiy to'qidim va ko'paytirish qiladigan petlaga keldim. Bitta va xuddi shu petladan 2 ta. Va aytganimdek, ko'paytirgan petlalarni belgilab qo'yinglar. Chunki lekin keyingi qatorda, mana masalan, men bu qatorda buni ko'paytirganmiz, bu ikkalasidan ko'paytirmaysizlar. Mana men bundan ko'paytirasizlar. Bu ikkalasidan oddiy to'qib, mana men bundan ko'paytirasizlar. Agar xohlasanglar, mana shuni belgilab qo'ysanglar ham bo'lar ekan. O'shanda sizlarga oson bo'ladi. Demak, ko'paytirish qildik. Ana endi 3 ta petladan oddiy to'qiymiz. 1 2 va 3. Demak, 3 tasidan oddiy to'qidik va keyingi petlada ko'paytirish qilamiz. Petlani buraymiz va ko'paytiramiz. Demak, qizlar, menimcha tushunarli bo'ldi. O'sha ko'paytirish sxemasini xuddi shu asosida har qatorda 6 ta joyda ko'paytirish qilib, ko'paytirishlarni sonini bitta-bitta oldi tarafga surib borasizlar. 5 ta pufidan 1/1 diametrli plet chiqadi. Keyin barglari va gullariga o'tamiz. Mana qizlar, meni pletim tayyor, faqat kameraga sig'mayapti. Aytganimdek, diametri anaqa unaqasiga ham, bunaqasiga ham 1 metr bo'ldi rovna 5 ta pufidan. Ko'ryapsizlarmi? Faqat kameram, telefonim bechara charchagan, shuning uchun xiraj chiqaryapti. Men sizlarga rasmini tashlab qo'yaman. Ana endi buni tugatgan joyimni topib olsam, bunga barg rang ipni qo'shib to'qib ketamiz. Mana men har 6 talik joylarini belgilab olganman. Ko'paytirish qiladigan joyini 6 ta joyini belgilab olganman. Va mana meni tugatgan joyim. Men bu iplarni hali kirgizmadim. Men sizlarga ko'rsatib kirgizib beraman, chunki shuni ham so'rashadi. Bitta pufi xudo xolisa yetadi. Pufini shu joyda qanaqa qilib ulaydi deydigan savolga juda ham oddiy javob. Ikkalasida ham shunaqa dumchasi bo'ladi. Agar bo'lmasa, bitta petlasini ochib olasizlar va bir-biriga shundoq boylab qo'yasizlar. Tamom. Mana boylab oldik. Ana endi ko'ryapsizlar, mana buraganimga qanaqa chiroyli uzor chiqqan. Demak, barg rangi chiqishi uchun bir qator xuddi shu uzorda mana shu rangdan to'qib olamiz. Demak, buraymiz va yashil ipimizni kirgizamiz. Petlamizni buraymiz va yashil ipimizni kirgizamiz.
Mana barg uchun nimadir uzurlar qilish shart emas, chunki bu pufi shundoq ham chiroyli chiqadi. Mana. Yoki xohlasanglar plyush ipdan to'qib qo'ysanglar ham bo'ladi, lekin pufini o'zidan chiroyli. Mana. Demak, har bitta petladan bittadan to'qib olasizlar. Ko'paytirish joyiga kelganda bunda ham ko'paytirish qilib ketasizlar, bo'lmasam oxirgi qatorimizda tortilib qolishi mumkin. Qani endi mana ko'paytirish joyi. Mana men ko'paytirish qilgan joyimga keldim va bu joyda endi kerak bo'lmaydi, chunki keyin qatordan shuni to'qiymiz. Bu joyda bittadan ikkita olaman. Va yana xuddi shu ko'rinishda qator oxirigacha shu rangdan to'qib ketaman. Ko'paytirish qilgan 6 ta joyimizda xuddi shunaqa ko'paytirish qilib olaman. Mana qizlar, demayman, hamma yoqdan gir aylantirib to'qib oldim. Va bu ip yetmay qoladim deb o'ylamanglar, bemalol 2 qatorga yetadi. Va yana ikkinchi qatoriga yana shu uzorda burab to'qib chiqamiz. Demak, qizlar, как раз mana shu yashil ip 2 ta qatorga yetadi. Biletim chiroyli chiqyapti, lekin videoda xira tushyapti, chunki telefonim juda ham charchadi. Bu petlalarni ham men buravyapman. Burab turib olyapman va shunaqa qilib gir aylanib boshlanishiga kelganinglardan keyin qizlar уже shuni o'zida tushuntirib beraman. Keyingi qatordan petlalarni shunaqa qilib bir-birini ichidan o'tkazib yopishni boshlaysizlar. Mana. Xuddi shunaqa qilib yopib ketasizlar. Mana. O'shanda barg qismi tayyor bo'ladi. Demak, 2 qator o'tkazib olamiz va ikkinchi qatorini shunaqa yopib olamiz va keyin gullarga o'tamiz. Demak, qizlar, aytganimdek 2 ta qator bundan kirgizdik va ikkinchi qatorni yopib oldik. Mana bunaqa qilib yopishni уже bilasizlar. Oxirgi bitta petlarni kesib olganman va buni ichidan o'tkazamiz. Mana bu tarafdagi bitta petlarni ichidan o'tkazib, bilintirmaydigan qilib yopib yoramiz. O'tkazamiz va qaytib mana bu birinchi o'tkazgan petlarimizni ichidan o'tkazamiz. Shunda bitta petlacha hosil bo'ldi. Ana endi bu ipni ichkariga kirgizib yoramiz va mana bunaqa iplarning hammasini bekitib chiqamiz va gullarini to'qiymiz. Demak, guli uchun bitta petlarni kesib olamiz. Menda bitta уже bor. Har bitta gullar orasida men 6 tadan petla qoldirdim. Demak, mana bu bitta to'qigan bo'lsak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agarda gulinglar ko'p bo'lishini xohlasanglar, zich bo'lishini xohlasanglar, har 5 tadan keyin qilinglar. Lekin 6 tadan keyin qilsanglar, o'shanda bitta ip yetadi bemalol. Yoki 7 tadan keyin qilsanglar ham bo'ladi. Men har bitta gullar orasida 6 tadan petla qoldirdim. Demak, diqqat bilan men bilan birga to'qib ko'rib olsanglar qiyin emas. Demak, bizada petlamizani bilasizlar, orqa tarafi bor, oldi tarafi bor. Petlarning 2 ta tarafi bor. Mana bitta oldi, orqasi. Oldiga 3 ta petla to'qiymiz, orqasiga 3 ta petla to'qiymiz. Shunda gulimiz hosil bo'ladi. Demak, men hozir petlarning faqatgina oldi tarafidan ozgina ip qoldirib olganman va birinchi petlani kirgizaman. Birinchi petlani kirgizdim va ishchi ipning ikkinchi petlani uni ichidan o'tkazaman. Mana. Ana endi keyingi 2 ta petlamizda iplar buralib qolmasin qizlar. Birinchisini to'qimasdan ushlab turaman va undan keyingi ikkinchisini xuddi shu teshikchadan o'tkazaman va olib qolgan petlamni buni ichidan o'tkazaman. Ana, gulimizning 2 ta gul bargi hosil bo'ldi. Ana endi uchinchisida ham buni bittasini ushlab turaman, olib qolaman va undan keyingi petlani xuddi shuni ichidan o'tkazaman va olib qolgan petlamni buni ichidan o'tkazaman. Mana bu tarafida bizda 3 ta gul bargimiz hosil bo'ldi. Ana endi bu tarafga o'giramiz. Qolganini orqa tarafiga to'qiymiz. Shuning uchun petlalarning orqa tarafini o'girib oldim. Mana bizda oldi tarafda to'qigan 3 tamiz va
Mana bu petlani orqa ipi. Xuddi shu petlani orqadagi ipi. Biz oldidagi ipiga to'qidik. Ana endi orqadagi ipiga ham xuddi shunaqa 3 ta to'qib olamiz. Bittasini ushlab turaman, undan keyingisini petlani ichidan o'tkazaman. Mana petlani ichidan o'tkazdim va olib qolgan petlamni uni ichidan o'tkazaman. Yana xuddi shu ko'rinishda qaytaramiz. Birinchi petlani ushlab turaman, undan keyingi petlani xuddi shu petlani ichidan o'tkazaman va olib qolgan petlamni uni ichidan o'tkazaman. Demak, bu tarafda ikkita gulbargimiz hosil bo'ldi va oxirgisi, demak, bunisini ushlab turaman, bunisini uni ichidan o'tkazaman. Va olib qolgan petlamni yana buni ichidan o'tkazaman. Demak, bizada gulimizning 6 ta gulbargi hosil bo'ldi. Demak, 3 ta bu tarafida, 3 ta bu tarafida va ana endi shu yerda bitta petla qoldirib uzaman va bu bitta petlani ochib olaman. Bizga mana shu ikkita ip kerak bo'ladi. Ana endi bu iplarni bir-biriga yopamiz, ya'ni birinchisini ichidan ikkinchisini o'tkazamiz, ikkinchisini ichidan uchinchisini o'tkazamiz, uchinchini ichidan to'rtinchini, beshinchini, ya'ni oddiy xuddi pletlarni atrofini yopgandek qilib yopamiz. Va mana bu ipimizni mana bu uchini iloji bo'lsa kurchokda birinchi petlani ichidan o'tkazib olamiz va oxirgi qolgan mana bu petlani ichidan ham o'tkazamiz va bu tarafda petlalarning orasidan pastga olib ketamiz. Pastga olamiz-da, boshidagi ip bilan mana bu ip bilan ikkalasini birga qilib boylaymiz. Yaxshilab bir marta va 2 marta boylab qo'yamiz, chunki mustahkam turishi kerak va pletni orqa tarafiga bu ikkita ipni kurchok yordamida gulbarglarning orasiga kirgizib bekitib boramiz va shu joyda ham bularni ham hammasini xohlasanglar nini ip yordamida tikib qo'yib, ortiqchasini kesib tashlanglar. Xohlasanglar pistolet kley bilan kleylab qo'yinglar. Mana hammasini hozir ko'rsataman. Mana hammasini orqasini kirgizib, pistolet kley bilan sal-sal kleylab qo'yganman va uchlari chiqib ketmaydi. Bo'lmasam, baribir bolalar u yoqqa bu yoqqa tortganda chiqib ketadi. Shuning uchun erinmasdan har bitta gulni mana shu iplarini yoki nini ip bilan yaxshilab tikib qo'yinglar yoki sal-sal pistolet kley bilan yopishtirib qo'yinglar va mana ortiqchasini o'shanda kesib tashlaysizlar. Hozir oxirida ko'rsataman yopishtirib qo'yishni. Yana bitta gulini ko'rsatib beraman hozir sizlarga. Demak, petlamizning bittasini ochib olamiz. Oxirida boylash uchun kerak bo'ladi bizga. Mana bu yerdan 6 ta petla sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 va 7-petla. 7-petlani oldi va orqa tarafi, ya'ni ikkita tarafi. Oldi tarafidan boshlaymiz to'qishni. Birinchi petlani bu petlani oldi tarafidan kirgizamiz va ishchi ipdagi keyingi ipi buni ichidan kirgizamiz. Ana endi albatta petlalar buralib qolmasin, tekislab turinglar. Ishchi ipdagi birinchi petlani ushlab turamiz-da, undan keyingi petlani xuddi shu teshikchadan kirgizamiz va olib qolgan petlamizni uni ichidan kirgizamiz. Bizda ikkita gulbarg hosil bo'ldi. Endi bu yoq tarafdagi uchinchisi bittasini olib qolib ushlab turamiz. Undan keyingisini buni ichidan o'tkazamiz va olib qolganimizni buni ichidan o'tkazamiz. Demak, oldi tarafida 3 ta gulbarg hosil qildik. Ana endi orqa tarafiga o'tamiz va orqa tarafida xuddi shu petlani orqa ipiga, ya'ni xuddi shu petlani orqadagi ipiga yana 3 ta gulbarg to'qiymiz. Mana bu bizning 3 ta oldi tarafidagimiz. Bularni to'qib olmaylar yana. Ishchi ipi bu yoqqa o'tkazamiz. Birinchisini ushlab turamiz, keyingisini petlani ichidan o'tkazamiz va olib qolgan petlamizni uni ichidan o'tkazamiz. Yana birinchi petlani olib qolib turamiz. Keyingi petlani yana xuddi o'sha teshikchadan o'tkazamiz va olib qolgan petlamizni uni ichidan o'tkazamiz. Ikkita gulbargimiz hosil bo'ldi. Bu yerda endi uchinchisi buni olib qolamiz.
Unisini petlani ichidan o'tkazamiz va olib qolgan petlamizni uni ichidan o'tkazamiz. Demak, mana bu tarafda ham 3 tadan gulbarg hosil bo'ldi. 3 ta. Demak, mana bu oxirgi petla bizga kerak bo'ladi. Ochib olamiz, ya'ni oxirida boylash uchun va shu yerdan kesib tashlaymiz. Mana. Ana endi gulimizning tepasini yopib olamiz, ya'ni har bitta petlani mana bu birinchi petlani ichidan 2 ni o'tkazamiz. 2 ni ichidan 3 o'tkazamiz. 3 ichidan 4, 5 va 6 ni. Mana yopib oldik. Ana endi shu joyida mustahkamlab yopib olamiz. Xohlasanglar, mana buni ichidan buni o'tkazib turib, keyin bu yoqdagi birinchi petladan o'tkazsanglar bo'ladi. Shu iloji boricha oxirini bilintirmasdan qilib qo'ysanglar bo'ldi. Mana. Demak, birinchi oxirdagi petladan o'tkazdik va birinchi petlaning ichidan ipni o'tkazib oldik va petlalarni tagidan pastga tushiramiz. Oldidagi mana bu ip bilan ikkalasini bir qilib yaxshilab boylab qo'yamiz. Mana gulimiz tayyor bo'ldi. Ana endi bu ipni krючок yordamida ichkariga olamiz va aytganimdek, albatta tikib qo'yinglar, shartta kesib tashlamanglar yoki aytganimdek pistolet kley bilan kleylab qo'yinglar. Mana. Kleylab keyin oxirini uzib tashlaysizlar. Demak, qizlar, albatta bilaman, so'raysizlar. Men aytganim bilan shuning uchun xohlasanglar oddiy nina ip yordamida mana shu uchlarini albatta tikib qo'yinglar. Men masalan shunaqa qilaman, shunda qoldirmayman, kesib qo'ymayman to'g'risi. Chunki chiqib ketadi, o'sha kesgan hammasi chiqib ketadi. Shuning uchun erinmasdan o'sha joyini o'ziga mos ipda o'sha joyga tikib qo'yinglar. Har bitta anaqalarni boylangan joylarni. Avval boya ko'rsatib berganimdek qirg'izib olinglar, keyin tikib qo'yinglar. Mana. O'shanda ishinglar juda ham mustahkam chiqadi. Yoki tikishga erinsanglar, dangasalar uchun boshqacha yo'li bor. Ortiqchasini kesib tashlanglar. Buni qaranglar, taqab kesmayman. Mana bu joyida tukkanman va petlarni ichidan o'tkazganman. Hech qachon boylagan joyinglardan taqab kesmanglar. Pistolet kley yordamida shu joyga kleylab qo'ysa, faqat kley ozgina nomiga qilinglar, shundoq ham zo'r ushlaydi. Tukchalariga kley birpas yopishadi. Chunki agarda ko'p kley qilsanglar, mana shu joylari qattiq bo'lib qoladi. Chunki o'zimda shunaqa bo'lgan. Mana sizlarga uchlarini bekitishi ikki xil usuli. Mana buni ham mana bu yerda boylaganman va mana bu petlalarning ichidan o'tkazganman va ortiqchasini kesaman. Va pistolet kley bilan kleylab qo'yaman. Yoki aytganimdek nina ipda tikib chiqinglar, lekin erinmasdan har bitta uchi bilan shunaqa ishlab chiqinglar, qoldirmanglar. Baribir turib chiqib ketib qoladi. Aytganimdek kleyni ko'ryapsizlar, nomiga qilinglar. Bo'lmasam kleylar ko'p bo'lib ketsa, hamma joyi qattiq bo'lib qoladi. Shunaqa qilib uchlarini bekitasizlar va pletimiz tayyor bo'ladi. Qizlar, shu bilan buketli pletimiz tayyor bo'ldi. Buni o'zingizlar xohlagan rangda, xohlaganingizcha qilishinglar mumkin. Yaqinlaringlar uchun juda ham chiroyli sovg'a bo'ladi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar va albatta Telegram kanalimga, Instagramimga o'tsanglar, yanada yaqinroq bo'lamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.